Assalomu alaykum muhtaram qalam o'quvchilari. Berlindagi immigrantlar yashayotgan mavzelardan birida joylashgan masjidni kirishida turibmiz. Mavlona jome deylar ekan. Bu turklarga tegishli. Undan narroqda Ertug'rul jome degan yana bir masjidni Google Maps'dan ko'ryapman. Ammo bu masjid kimga, qaysi jamoatga tegishli, ulardan xabarim yo'q. Bu yerda yaxshigina ta'mirlash ishlari bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu yerda qurilish ketyapti. Peshin namozini shu yerda o'qish niyatim bor edi. Ko'rinishdan buni bu yerda imkoni yo'q. Senariga Ertug'rul jomiga o'tib inshaalloh peshinda qolamiz. Yoki Hadratda joyi bormi bilmadim. Mana bu yerdan kiradigan joylar ham bor ekan. Lekin qurilishlar ancha. Hozir so'rab ko'ramiz. Masjid ochiqmi yo'qmi? Berlindagi Mavlona jome ichidamiz. Jomening mehrob qismi. Juda hashamatli va yaxshi bejirim bezatilgan. Asosiy qismi devorni ich tomondan marmar tosh bilan yopilgan. Mana bu dars beriladigan kursi. Oyoqda esa juma xutbasi uchun minbar. Bu burchak adashmasam odatda o'sha muazzinlar o'tiradigan joy. Masjidni bu burchagida esa stulda o'tirishga ehtiyoji borlar uchun stullar qo'yilib ajratilgan ekan joy. Masjidni o'zi kattagina o'ziga yarasha, ya'ni Berlinda ekanligimizni nazarga olsak, albatta masalan o'rta hajmli bir masjid. Bu masjidning ikkinchi etaji ham bor. Balki bu o'zi ikkinchi etaju, uchinchi etaji ham bor degin. Birinchi etajiga ham kirish bor edi, faqat u yerda masjid emas, boshqa idora dars bo'ladigan joylar bo'lsa kerak. Mana bu esa masjidda gumbaz turk uslubida qurilgan. Demak, Mavlona deb atalgan tashqarisida katta ta'mirlash ishlari olib borilayotgan masjid ichining ko'rinishi. Marmar devor marmar bilan qoplangan, ya'ni yaxlit marmarlar bilan bu albatta, ya'ni bu masjidni qurgan jamoatni o'ziga yarasha moliyaviy imkoniyatlari borligini ko'rsatadi. Kecha yakunlangan konferensiyada turkiyalik musulmonlarni Germaniyada asosan Sulaymonchilar Diyonat orqali bugungi kunda iqtidorda bo'lgan partiyaga mayli borlar, milliy kurashchilar va boshqa turklar deb aytishdi. Demak, bu jome kim qaysi jamoatga tegishli bo'lsa ham ancha imkoniyat sarflanib, resurs sarflanib qurilgan jome ekan. Ajoyib, mashalloh. Germaniyada ekaningizni bir dam bo'lsa ham unutib, o'zingizni musulmon bir yurtda, musulmon bir muhitda, Allohning uyida turib, shunday muhitda ekaningizni his qilasiz. Qalam muxlislari uchun Mavlona jomeidan Berlin shahridagi lavha bilan Muhiddin Qudratovlar. Ana bu chiqib ketadigan joyimiz.
birga oyoq kiyim poyafzal qo'yiladigan joy qilingan. Undan keyin bu yerda darsxonalar yoki boshqa bir xonalar bo'lsa kerak. Bu yerda yana tepaga chiqib ketiladi. Tepada hali aytganimdek lift ham bor bu yerda. Ya'ni lift men lift bilan chiqdim. Bu yerda hozir zinali tomon ekan. Tepada ayollar uchun qilingan deb o'yladim turishidan. Masjidni orqa tomoniga o'tib olinganda ko'rinadigan manzara. Mavlana jomasidagi manzara. Liftga chiqib ketadigan ish tomonga keldik. Bu yerda ham oyoq kiyimlar vazina ham bor, shuningdek lift ham. Bu yerdan esa boshqa yana masjidga raqam qo'yilgan qandaydir xonalar bog'liq, balki bular idora, darsxona yoki balki mudarris va imomlarga ajratilgan joylar bo'lishi mumkin. Demak lift orqali, lift bilan tushishimiz mumkin. Liftda ko'rinayotgani kabi biz kirgan etaj hozir bir bo'lsa, uning pastda yana bir etaj, undan keyin pastda yana bir qat bor. Tashqariga chiqish. Bu yerda ayollarga tahoratxona deb yana zinalar pastga tushirilgan. Demak pastda tahoratxona bo'lar ekan katta ehtimol bilan. Bu yoqqa boshqa belgi qo'yilmagan, balki marosim tadbirlar o'tkazilgan joy bo'lishi mumkin. Yo'q, ya'ni omborxonaga o'xshashroq joy ekan. Tashqarisi